Ko'pchilik meni imij stilist sifatida biladi. Bundan tashqari, meni My Image nomli magazinim ham bor. Hozirda magazinimni yangi lokatsiyaga ko'chirdim va yangi joyimda nimalar o'zgarganini sizlarga ko'rsataman. Hozir обзор qilamiz. Mana bu meni yangi magazinim, ancha kattaroq va shinam. Bu magazinimda o'zgargan eng birinchi muhim narsa bu narxlar. Taxminan mana bu рубашка larimiz 300 mingdan 450 ming, 500 minggacha. Shimlar ham xuddi shunaqa 500 minggacha bo'lgan narxlarda. Umuman olganda, xalqni talabiga qarab arzonroq va sifatliroq narsalarni olib kelishga harakat qilganmiz. Bu yerda mana kuzgi qishki variantda klassik stildagi двойка lar bor, kostyum shimlar bor. Mana har xil variantda, aynan hozir модный ranglarda, drama stilida kiyinadiganlarga hammasiga xos, ayniqsa спортивный variantdagi kiyimlarimiz ham ko'p. Yana bitta yangilik: bizda aksessuarlar ko'paydi. Kichkina сумочка lar xohlang katta, xohlang обувь lar, har xil stildagi, ayniqsa taqinchoqlar, bu bir alohida mavzu. Bu yerda esa tayyor obrazlar qilingan. Mana kelgan mijozlarimizni psixotipi, tsvetotipiga qarab obrazlar, zamonaviy obrazlar qilib tanlab berishga yordam beramiz. Ro'mollarni qaranglar, qizlar, qanaqa har xillari bor, shunaqa chiroyli variantlari bor. Mana bularni qaranglar, bunday ochib ko'rsatay. Eng qizig'i nima bilasizlarmi, qizlar? Qaranglar, qancha variantlar bor. Narxi 150 000. Bunaqasi hech qayerda yo'q, to'g'risi. Xullas, qizlar, siz bizni magazinimizga kelib, nafaqat qulay narxlarda kiyim sotib olasiz, hattoki o'zingizga mos bo'lgan, imijingizga mos bo'lgan stildagi kiyimlarni ham tanlab olib ketishingiz mumkin. Magazinimda sizlarni ham kutib qolaman. Agar videoyim yoqqan bo'lsa, "Xayrli bo'lsin" deb yozib qo'ying, xursand bo'laman.